Aynı kullarda poytaxtımızda Toshkent yoshlarni sevadi oyligi doirasidagi tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Navbatdagi lavhamiz Toshkent shahar hokimligi va Yoshlar ishlari agentligi hamkorligida tashkil etilgan Yashil shahar aksiyasi haqida. Toshkent yoshlarni sevadi shiori ostidagi yoshlar oyligi 2021 yildan beri o'tkazilib kelinayotgan tadbir yigit-qizlarda yurtimizda kechayotgan islohotlarga daxldorlik hissini kuchaytirish, tashabbuskor va iste'dodli yoshlarni aniqlash, ularning o'z iqtidorlarini namoyish etishga imkon yaratish, yosh avlodning ilm-fanga, ijodga, madaniyat va san'atga, sportga bo'lgan qiziqishini oshirish va eng asosiysi uyushmagan yoshlarni jamiyatda munosib o'rin topishlariga ko'maklashishdan iborat. Joriy yilda ham mazkur oylik doirasida Toshkent shahridagi 585 ta mahalladagi ishsiz yoshlarni bandligini ta'minlash bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etishga qaratilgan yirik tanlov, musobaqa, uchrashuv, mehnat yarmarkalari, taqdimotlarda jami 62 ming nafar hamda mehmon sifatida 150 ming nafar yoshlarning ishtirok etishlari ko'zda tutilgan. Oylik doirasidagi navbatdagi tadbir Yashil shahar aksiyasi. Aksiyada yangi ko'chatlar ekish va parvarish qilish an'anasini davom ettirgan holda faol yoshlar ishtirokida Yangi O'zbekiston bog'iga 300 tub daraxt ko'chatlari ekildi. Toshkent yoshlarini sevadi loyihasi doirasida 50 dan ziyod tadbirlar, loyihalar amalga oshirish rejalashtirilgan. Toshkent shahrining barcha tumanlarida yoshlar tomonidan, xususan mahalla yetilgi tomonidan mahalla bog'lari, yoshlar bog'lari tashkil etilishi, bunyod etilishi rejalashtirilgan. Tadbirlar davomida mana birinchi navbatda 1000 nafar qizlarni SME maktablarida bepulga o'qitish hamda ularni bandligini ta'minlash, xususan uyda o'tirgan ayollarimizni, qizlar, xotin-qizlarimizni bandligini ta'minlash demak loyihalari boshlab yuborildi. Bundan tashqari top 100 oliy ta'lim muassasalarining ko'rgazmalari, bundan tashqari top 100 ish beruvchilarni demak mehnat yarmarkalarini tashkil qilish juda ko'plab demak konsert dasturlari hamda iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlashga bag'ishlangan demak top tadbirlar ana shu loyiha doirasida demak amalga oshirish rejalashtirilgan. Yoshlarni tabiatni asrash yo'lida bir yerga to'plagan keyingi lokatsiya poytaxtimizdagi Elbek bog'i bo'ldi. Xazon chiqindi emas, o'g'it shiori ostida tashkil etilgan ekologik aksiyada xazonlarni chiqindi sifatida tashlash yoki yoqib yubormasdan, balki chuqur qazib ko'mish orqali tabiiy o'g'it qilib foydalanish mahorati ko'rsatildi va uni ommalashtirish lozimligi ta'kidlandi. Chiqindilar orasida eng xavflisi organik chiqindi hisoblanadi. Organik chiqindini qanday utilizatsiya qilishga qarab, u eng yaxshi chiqindi ham hisoblanadi. Agar siz uni 200 yil chiriydigan plastik xaltaning ichida tashlasangiz, chiqindi poligoniga borganda u albatta metan gazga aylanadi va tabiatga juda ham katta zarar keltiradi. Agar siz uni yerga ko'madigan bo'lsangiz, ya'ni tabiatni o'ziga qaytaradigan bo'lsangiz, unda bu o'g'itga aylanadi va tekin o'g'it sifatida sizni yerlaringizni yana ham hosildor, sog'lomroq qiladi. Aksiyaga 2 kun qolganda men e'lon berdim ijtimoiy sahifalarimda va juda ham ko'p yoshlar qatnashish tilagini bildirishdi. Bu yerga o'z xohishi bilan kelib, tabiatni asrash yo'lida o'zini hissasini qo'shayotgan yoshlarni ko'rib, ularni savolga tutdik. Har bir inson ekofaol bo'lish kerak va ekoqadriyatlarga ega bo'lish kerak va ekologiya hamma uchun muhim hozirgi kunda. O'rtoqlarim bilan birga Eko harakat degan proyektimiz bor, ya'ni yoshlarni ekologiya jalb qilish va ularni shunaqa ega hasharlarga olib chiqish va ularga eng muhim ekosavodxonlik berish. Ekologiya uchun nafaqat o'zim, balki qolganlarni ham ortimdan ergashtirib, birgalikda harakat qilamiz. Bundan tashqari, Paxtakor, Alisher Navoiy metro bekatlari va Toshkent City Mall ko'ngilochar majmuasi kabi aholi gavjum joylarda ekologiyani asrab-avaylashga qaratilgan chorlovlar ham bugungi kun tartibidan o'rin oldi.